Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. Argentina milliy terma jamoasi va Manchester City klubi afsonasi Serxio Aguero o'zbekistonlik himoyachi Abduqodir Husanovning salohiyati va iqtidorini juda yuqori baholab, klub uni kelgusi ko'p yillar davomida asosiy himoyachilardan biri sifatida ko'rishini aytdi. City Extra nashriga bergan eksklyuziv intervyusida mashhur hujumchi Serxio Aguero Abduqodir Husanov haqida shunday dedi: "Bu yil u juda yaxshi o'yinlar o'tkazyapti. Husanov odatiy moslashuv jarayonidan o'tdi va endi buning natijalarini ko'ryapmiz. Abduqodir kuchli, juda tezkor va yakka kurashlarda g'alaba qozonadi. Hali yoshligini inobatga olsak, demak Manchester Cityda ko'p yillar o'ynaydigan ajoyib himoyachi borligi ayon bo'ladi. Shu bilan birga tarkibda raqobat ham ortib bormoqda. Yozda ayrim himoyachilar, jumladan Vitor Reis, jamoaga qaytadi va asosiy tarkibdan joy olish uchun jiddiy kurashga kirishadi. Bu holatga Mark Geyxning transferi va boshqa yosh futbolchilarning jamoaga qo'shilishi ham jiddiy ta'sir qilishi turgan gap." Aguero bu haqda shunday dedi: "Har bir turnirda g'alaba va bosh sovrin uchun kurashadigan jamoada turli pozitsiyalarda variantlar va ijrochilar bo'lishi juda muhim. Yaqinda bir vaqtning o'zida bir nechta himoyachilar jarohat olgani buning naqadar zarurligini ko'rsatdi. Uzoq muddatli shartnoma va ortib borayotgan obro'si sabab Abduqodir Husanov yangi avlod Manchester City himoya chizig'ining asosiy ustuni sifatida ko'rilmoqda. Agueroning ochiq qo'llab-quvvatlashi va e'tirofi esa klubning kelgusi yillarda ishonchli himoya chizig'iga ega bo'lish ehtimoli yuqori ekanini yanada mustahkamladi."